Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida. Janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan tashqari, kanalimiz rivoji uchun bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Kuvayt Vikingi UFC jangchisi Hamza Chimayev Conor McGregorga yordam berganligi to'g'risidagi savollarga javob qaytardi. Hamza Chimayevning gaplariga ko'ra, u hech qachon Conor McGregorga sparring sherik bo'lmagan ekan. Hamza Chimayevning gaplari. Bu noto'g'ri. Conorga chechenistonlik sparring sherik kerak edi. U internetda e'lon qoldirgandi. Menga qo'ng'iroq qilib, uning adabini berib qo'yishimni so'rashgandi. Bu aynan men qilishni istagan ish edi. Ammo Habib bilan jangga tayyorgarlik borasida hech qanday gap bo'lmagan. O'shanda hali ularning jang sanasi ham e'lon qilinmagandi. Agar u men bilan jangga rozi bo'lsa, hali ham Conorning adabini berib qo'yishni xohlayman. Uning erishgan natijalariga tan beraman. Ammo u o'z gap so'zlarini boshqara olmaydi deb aytib o'tgan Hamza Chimayev. UFC'nin ikkita vazn toifasidagi sobiq chempioni Daniel Cormier Hamza Chimayev to'g'risida fikr bildirdi. Daniel Cormierning gaplariga ko'ra, Daniel Cormier Hamza Chimayevni omadsiz deb hisoblaydi. Daniel Cormierning gaplari. O'tgan haftadagi Kamaru Usman va Leon Edwards jangidan so'ng Hamzat eng omadsiz yigit ekanligini tushundi deb o'ylamayman. Chunki u navbatdagisi edi. Hamzat qilishi kerak bo'lgan yagona ish Diazni mag'lub etib olish kerak edi. Ammo Edwardsning g'alabasidan so'ng biz endi trilogiya jangni ko'ramiz. O'tgan haftadagi jang natijasi dan so'ng Chimayevga yana bir jang kerak bo'ladi. U kimga qarshi jang qilarkan? Menga shu qiziq. Agar u Diazni mag'lub etsa, keyingisi Covington bo'larmikan deb aytib o'tgan Daniel Cormier. Do'stlar, siz ushbu holat to'g'risida nima deya olasiz? Haqiqatan ham endi Leon Edwards hamda Kamaru Usman o'rtasidagi 3-chi jang tashkil etiladi. Agarda Hamza Chimayev Diazni mag'lubiyatga uchrasa, uning navbatdagi raqibi kim bo'ladi? Shaxsan meni fikrimcha, yaqin orada Steven Thompson hamda Shavkat Rahmonov ham jang o'tkazadi. U yerda g'alaba qozongan jangchi katta ehtimol bilan Shavkat Rahmonov g'alaba qozonadi. Va Shavkat Rahmonov Hamza Chimayev o'rtasida ehtimol vaqtinchalik chempionlik kamari yoki bo'lmasa chempionlik jangiga da'vogarlik jangi bo'lib o'tishi mumkin. Shaxsiy fikrlaringizni siz ham pastda kommentariyada yozib qoldiring. Dog'istonlik UFC jangchisi Zabit Magomedsharipov UFC'ga qaytish ehtimolligi to'g'risida gapirib o'tdi. Zabitning gaplariga ko'ra, u bu narsani o'ylab ko'rish kerak ekan. Zabit Magomedsharipovning gaplari: "Vaqt allaqachon o'tib bo'ldi. Endi bunday bo'lmaydi, ammo kimningdir jang qilayotganini ko'rganimda, do'stlarim bilan mashg'ulotlar o'tkazayotganimda qaytish istagi paydo bo'ladi. Men bu masala haqida yaxshilab o'ylab ko'raman" deb aytib o'tgan Zabit Magomedsharipov. Xabaringiz bor do'stlar, hamyurtimiz UFC jangchimiz Mahmud Murodov mana shu yilning 22-oktyabr kuni UFC 280 turnirida braziliyalik Caio Barrologa qarshi jang qiladi. Ushbu jang oldidan Barrolo Mahmud Murodovga katta gapirishni boshladi. Ya'ni Barrolo Mahmud Murodov va O'zbekistonga salom yo'lladi. Ushbu video ijtimoiy tarmoqda keng tarqaldi. Ushbu videoda Caio Barrolo: "Uzr O'zbekiston, lekin men sizning jangchingizni mag'lub etaman" deb aytib o'tgan. Marhamat, tomosha qiling. Caio: "Yaqinda Mahmud Murodov bilan jang qilasan, biron nima de?" "O'zbekiston, meni kechiring, ammo men jangchingizni mag'lub qilaman." Eslatib o'taman do'stlar, jangchilar 22-oktyabr kuni Birlashgan Arab Amirliklari Abu Dhabi mezbonlik qiladigan UFC 280 turnirida o'zaro to'qnash kelishadi. Kechaning markaziy jangida esa Islam Makhachev va Charles Oliveira yengil vazn toifasining vakant bo'lib turgan chempionlik kamari uchun jang qilishadi. Ayni paytda esa hamyurtimiz Mahmud Murodov Caio Barroloning aytgan gaplariga video murojaatiga quyidagicha javob qaytardi. "Barcha gapira oladi. Inshaalloh 22-oktyabr kuni oktagonda ko'rishamiz" deb kamtarlik bilan javob qaytargan Mahmud Murodov. Qadrli do'stlar, vaziyatni o'zingiz tomosha qildingiz. Do'stlar, ushbu holat to'g'risida nima deya olasiz? Shaxsiy fikrlaringizni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Shaxsan meni fikrimcha, bu narsaning hech qanday yomon tarafi yo'q. Jangchilar o'rtasida trash talkingning bo'lishi, konfliktlarning bo'lib o'tishi ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa ularning yanada mashhurroq bo'lishi hamda ularning janglariga qiziqishning ortishiga sabab bo'ladi. Albatta, siz ham shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Mana do'stlar, bugungi qisqa dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying keyingi dasturlarimizda. Aynan Sport Plus kanalda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusdan uzoqlashmang.